Faberlic kompaniyasini Wet seriyasidagi ko'z atrofiga qo'yiladigan kremlari, крем для век, омолаживающий effekti bilan bu. Активный антивозрастной effektga ega, verbena ichida bor, уход, yaxshilab уход qiladi. Buni ertalab va kechqurun surkaladi, массирующий движение bilan ko'z atrofiga qo'yiladi. Halol produksiyamiz mana shunaqa упаковка da bo'ladi. Hozir ochib тестировать qilib beraman. Mana. Mana. Mana shunaqa массирующий движение bilan. Hidlari judayam zo'r. O'zini seriyasida verbena o'tlardan, gullardan qilingan. Hidi xuddi sirenni hidiga o'xshab ketadi. Judayam zo'r увлажнять qilib beradi. Tavsiya beraman. Ham buni seriyasi judayam hamyonbop, hamma возраст larga tushadi, hamma yuzlarga tushadi.